Qani? Ha? Olinglar. Bemalol aka, o'zlaring. Shunaqami? Mayli, bemalol. Endi aka biz maqsadga o'tsak, Eshitaman qulog'im sizda. mahallamizda bir onaxon bor. Ha. Anchadan beri mazalari yo'q. Siz eshitdik, ko'p insonlarga yordam bergan ekansiz. Ha, qo'ldan kelgancha. Ko'p insonlar siz tufayli dardlarga davo topgan ekan. Biz ham shu masalada ozgina yordam berib yuborsangiz, shu onaxonni Hindistonda davlat kelmoqchi edik. Yaxshi o'ylabsizlar. Odam yaxshilik qilish kerak, to'g'rimi? Ish pul kerak. 40 ming. 40 ming dollar. Qachon qaytarasanlar? Misol uchun, mana bir oyda qaytarib beradigan bo'lsang, menda oyiga 10%. O'zi ko'chaga berganiga 15-20%. Nima deysizlar? Tayyormisizlar? Sizlarga 5% qilib bera olmayman, ko'tarmaydi. To'g'ri tushunlaring. Xo'p. Men bunaqa odamlarning ko'pini ko'rganman. Bunaqalar kit yesa ham jig'ildan toza bo'lmaydi. Xolida xola shaharda o'g'li bor deb eshitganman boyvachcha. Tog'. Senga bitta haqiqatni aytaymi? Ayt. U shahardagi boyvachcha o'g'li shu bo'ladi.